Ilyosbek obunachilarga zo'rlardan yetib Zo'rlardan yetib kelganmi? Laykni bos, kommentariyaga otangga rahmat deb. Qo'ylar ko'rsataylikmi, Ilyosbek? Qo'ylar dahshatlardan, rang-baranglardan. Ya qo'ylar ko'rsating. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa Ilyosbekka bugun kamalak variantlaridan yetib keldi mana. Jonivorlar. Hamma variantidan bor. Kashdan tozasi deysizlarmi? Hamma variantidan bor mana. O quloqlarga e'tibor beringlar. Ilyosbek mana shu quloqni nechi chiqadi? 19 ko'radi. 19 chiqaradi. 4 tishmi? 4 tishmi, 6 tishmi bu? Yani 8 oylik qo'zi. 8 oylik qo'zi hali. Voy, mashalloh mana. Bu uchtasi 6 oylik qo'zi. Bular 6 oylik qo'zi, narigi 8 oylik. 8 oylik. Bitta. Bu qarang. Kalla ham zo'r kelgan. Garbonisi bormi Ilyosbek buni? Voy, Hamma yo'q, so'radi Ilyosbek. mana jonivor. Like bosib ko'rasizlar. Xudo xolasa Ilyosbek bularni narxini yengil qilib qo'yib berasiz. O'zi ma'lumotlarni berib qo'yaylik, bo'ylarini. Bo'ylari hamma yo'g'ini ma'lumotini berib yengil qilib qo'yib berasiz-da. Mana jonivorni quloqlarini qarang. Bo'ylarini nechiga beramiz Ilyosbek? Oltalik 75. 75. 75 plus ko'ra katta 80 85 ko'radi. 80 85 ko'radi. 80 ga olish olsin ha. Zo'r qo'ylar dahshat. Bo'g'ozlig'igachi? Muhimi narxi вообще arzon. Ha, narxi nechi puldan? Narximi sindiramiz, sensatsiya deydi, shunaqa qilib. Sindirib yuboramchi Ilyosbek narxlarni. Bitta kichkinani alohida, kattani alohida qilib beramiz. Ilyosbek. Ha, Kichkinani 4 million 200 mingdan olsin. 4 millionni olsin. 4 million 200 dan olsin. 4 millionni olsin bo'ldi. 4 Boshqa million gap. 100 dan olsin. 39 dan olsin. Yo, 39 dan olsin. Birinchi gap 4 milliondan olsin. 39 dan olsin. De qarasam jichcha balandroq bo'lib Ilyosbek. 39 dan emas, 39 ni o'tib ham beramiz. O'tib ham Laykni beramiz. bosib qo'ysa, otangga rahmat deb yozib qo'ysa, 3 million 800 ming so'mdan dastlabkasi ichida. Jon hisobi bo'lsin. Mo o'zini nechi pulga berasiz? Ilyosbek shalpan quloq dollarda qo'yib yubormaysizmi buni? Qulog'i 19, hali 8 oylik qo'y, zumba zo'r, bo'ylari ham вообще zo'r. 80 chiqaveradi bo'ylari ham Bir mana. yaqin bo'ladi xohlasa. Bu вообще zo'rda bo'ladi. Mana, bo'ylasi ham zo'r ekan uni. 8 oylik babacha ekan. Qilib o'tirmaysiz, bitta o'sharib qo'yaman. Qulog'ini sal yaqinlashtirib ko'ringlar. Qulog'i вообще zo'r deyapti. Nechi pul qo'yib beramiz buni? Bunimi Ha, yengil qilib beramiz. yengil qilib. Bizga arzon kelmagan. Hop. 6 million 200 mingga dastlabki aniq beramiz. Ilyosbek, voy Ilyosbek. Buni 4 million qo'yib beramiz bo'pti Ilyosbek 4 million. 4 millionga eshak ham bergan yo'q, Ilyosbek. Ey. Mana. Obunachilar o'zini ko'rib deb o'zini. Ey, mo. Qo'ydi kalla garbon o'q deydi. Kalla. Quloq deydi. Вообще mana o'ta chorsa ekan mana. 8 oylik babachak bitta bola xotirjam sudrab ketyapti. E, bu kan bo'g'az qo'ygan. Uni aytib qo'ymabdi. Bo'g'azammi bu turishiga? Mana. Bu qo'y naq bo'g'az bu qo'y. Mana qulog'ini qaranglar mana. Qarich, qarich yetmayapti mana. Bu qo'y aslida tug'adi Ilyosbek bu. Bo'g'ozmikan Ilyosbek? Ey, Ilyosbek. Ma. Ha, Naq Ilyosbek. naqmi bu kamiga? Naq, pulga sotamiz. Bo'pti, nechi pulga berasiz Ilyosbek? Ilyosbek bu to'g'risini aytib ko'ramiz buni. Egasi 5 3 kun oldin sariq qo'chqordan qochgan ekan. 3 kun oldin sariq qo'chqordan qochgan. Ha. Deb berishdi endi. Ha. Biz ham shunday sotamiz Ilyosbek. Biror narsa deyilmaydi. Ha, ikki kishi ushlab beramiz olyapti. Ilyosbek ikki kishi. Qo'yni olsin, maza qilsin, uni qo'yib qarang Ilyosbek. Ana. Ey, videoni ko'p cho'zmaylik Ilyosbek o'zi. Hali babachak Ya'ni chiqdi. yashilab ushlab. Uloq Quloq tumshuqqa yetib ketibdi. O'zi kalla ham. bo'y bo'y 6 million so'mga dastlabkilari ichidamay bonus bilan Voy, 700 ming. Ilyosbek 5 million so'mga dastavkasi ichida. 5 millionlik qo'ymasli. 5,5 million so'mga доставка si ichida. 5 million, 5,5 millionlik bo'lganda 6 million 200 ming so'm chiqarmas edi Ilyasbek. Mana 5 million 800 mingga otangga rahmat. Ey Ilyasbek, manoni bari, ey Ilyasbek. Obunachilarimiz siz arzonchi bola deydi. Bitta rostga qo'yib yuboraylar, Ramazon oyida hadya opatalar duo qilib boqishadi. Ilyasbek. Ha, Bitta gap. hop. Bunun bo'g'ozga olishmay qo'ysin bo'pti. Ha. Qisirdi narxida beraman bo'pti. Necha pulga berasiz? 5 million 500 dedimmi? 5 million 500 yo'q. Ha, 5 million yo'q. ha. 4,5 yo'q. Hop. Hamma bunun ichida Ha. bunu hamma olishadi. 4 millionmi? Yo'q, 4 million emas. Buni 38 qo'ydikmi? Ha. Uni ham 38 qo'yib beramiz. Buni 38 desak bo'lmay ketadi. Aha. Buni 200 ming so'm urishadi. Alohida olsa 5,5 million so'm. Ha. Hammani olsin 4 million so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha доставка lari. Jon hisob bo'lsa. 4 million so'mdan olsa 4 million so'mdan 4 hammasini million 800 mingga tushadi. Mana qulog'ini bitta ko'raylik, qulog'ini jonivor, mashalloh. Laykni qarsillatib borib turgan odamga o'zini ham olib 4 million 500 ga доставка ni ham. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimiz zot kamchilik bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Ichini. Mana.